Qamchiq dovonidan tushishingiz bilanoq chapga, ya'ni Namangan viloyati tomon burilsangiz, suvsiz keng atriklarda yuksak did bilan barpo qilingan mana bu bog'larni ko'rib, qo'li gul bu xalqning shaniga tasannolar aytingiz keladi. Chunki bunday suvsiz va chag'ir toshli metindek qattiq joyda bog' yaratish toshda gul undirish bilan barobar turadi. Mana bu kelayotganlar yangamiz Gulnoz opa va shu bog'ning bunyodkori Karim aka Madasimov. Fasllardan Karim akaning ko'ngli to'q. Bu yilgi bahor seryog'in keldi. Daryolarda suv mo'l bo'ldi. Bu yerlarga suvni boshlab kelish mina bilan quduq qazishdek gap. Karim aka, bizning ota-bobolarimiz o'sha meva mahsulotlari ichida o'rikni juda xush ko'rgan, sevib iste'mol qilishgan, shuning uchun ularning tomorqalarida, katta-katta maydonlarda o'rik zorlari bo'lganda, shu o'rik zorlar oxirgi paytlarda juda kamayib borayotgan edi. Mana sizning o'rik zoringiz bor ekan, o'riklaringiz bu yil qanday bo'ldi? Necha gektarga ekkansiz? Aslida bu dashtda biz 90-yil yong'oq ekdik. Yong'oq bu bizning joyga to'g'ri kelmas ekan. Aha. Namataq qildik. O'rik qildik. Bu joy shu o'rikka, namataqqa mos joy ekan. Mana Xudoga shukr, 7 yillik mana shu o'riklar. Bu yil mana hosillari yaxshi, mana hosillarni uzib xaridorlar kelyapti, o'zlari kelib o'zlari olib ketyapti xaridorlar. Xudoga shukr yaxshi. Bizga shu sal muammo shu suv bo'lsa bu joylarda hammasini o'rikzor qilsak ham bo'lar ekan. Karim aka, mana shu katta yo'l yonidagi lalmikor maydonlarga chag'ir toshli joylarda, bu chag'ir toshli joylarda ham shunday bog' qilsa bo'larmikan, o'rik moslasharmikan? 10 metrga suv yurmasdi bizni birinchi kelganda. Mana suvlarni harakatda qilib, yerlarga ishlov berib, toshlarni terib, mineral o'g'itlar solib, shuncha darajada harakatni qildik. Harakat qilsa bo'lar ekanda, o'rikni joy ekan. Karim aka, har bir mevani ekkanda bir tanlab ekish kerak-da. Oz bo'lsin, soz bo'lsin degan maqolga amal qilgan holda. O'riklarni ham shu tanlab ekyapsizlarmi? Qanday navlarni ekkansizlar? Bu o'rikni biz Farg'onadan olib kelgan isfara navi degan bergan, sergo'sht katta-katta bo'lib, haqiqat yaxshi o'rik chiqdi menda. Bu yil mana yaxshi hosil berdi. Haqiqatda sifatiga qarab tanlab ekish kerak ekanda, iloji bo'lsa shu mayda pishadigan, mana hozir yangi chiqqan qilich degan o'riklar chiqdi. Ekdim. 5-chi may kuni uzib olib ketdi o'zi. Qarang, erta pishar, kech pishar, o'rta pishirlarini ekkansizlar tanlab. Ha, men 7 xil o'rik ekib ko'rdim. Hozir menga shu erta pishari yaxshi ekan. Endi kech pishariga suv ko'p ketar ekan. Iloji bo'lsa shu erta pishar yaxshi ekan. Bizning joy erta pisharda joy ekan. Chodak suv, oq suv tugasa keyin nasos. Kanalda suv kam, oz. O'shanga biz shu oq suvga mo'ljallab vaqtli pishadigan tez pisharni eksak, oq suv bilan yig'ishtirib olsak, keyin tanasini ushlab turishga bir nasosdan eplasa bo'ladi yo skvajni kovlab nima qilsa bo'lar ekan. Dalalar juda keng maydonlarda, oralari necha ekilgani ma'qul o'sha o'rik daraxtlarini. 8ga 8 bu dashli joyda sal kengroq qilar. Biz 6ga mana shu daraxtlarda hozir 6ga 6 etdik. Raso yaxshi. Bir-biriga xalaqit bermaydi. Yerdan sal unumli foydalanamizdi. 8ga 8 ko'chat kam ketar ekan. Bunda sal ko'chat ham ko'p, hosildorligi ham yaxshi bo'lyapti. Karim aka, bog'ingiz unumdor to'proq bo'rsib turibdi-da, oralari yaxshi haydalgan yer bo'lgan. Lekin ozgina bog'ingizdan tashqariga chiqsak, chag'ir toshlardan iborat joylarda. Bog'ingiz ham o'shanday chag'ir toshmi edi yoki siz ishlov berish natijasida shunday holatga keltirdingizmi? Bu yerda hozir 35 yil bo'ldi, sochlar oqarib ketdi. Erta bahorda tosh teramiz. Hashalchilarni olib kelib, uni traktor chambomini mashinalarda chaqiramiz. Erta bahorda bir hafta, ikki hafta toshini teramiz har yili. Traktor bilan haydov qilib yana mol ochaqsa yana tosh chiqyapti. Qaynab chiqaveradi. Qaynab chiqaveradi. Toza shag'al joy edi. 10 metr suv yurmasdi. Raso shu. Mana ko'ring, raso unumli yer bo'lib qoldi. Yil sayin ishlov beraverganingiz natijasida mana shunday yerga aylandi. Aylandi.
Karim aka, xalqimizda bir naql bor-da, daryoning yonida bo'lsang ham suvni isrof qilma degan gap bor. Xuddi shuningdek, sizning bog'ingiz kattakon yer maydoniga ega bo'lsa-da, yerni isrof qilmasdan bog' oralariga mana piyoz urug'larini ekibsiz. Ha, buni nimaga mo'ljallab ekkansiz? Buni daromad olish uchun ekkanmizdi. Yaxshi daromad, ham daraxt yaxshi bo'lsa-da. Orasiga eksak, daraxtdan foydalanadi. O'zimizga oilaviy daromad ham yaxshi bo'ladi. Piyoz urug'ni ham 20 yildan beri qilamanman. Ekaman, urug' faqat urug' tayyorlab beraman. Shu chodayda oq suvni ichgan piyoz urug' eng oliy sorti shu. Oq suv bilan bo'ladi. Biz chodaydan Karimjonni urug'i desa hammasi kelib oladi dedi. Karim akaning issiq sovug'idan xabardor bo'lish bilan birgalikda bog' qator oralariga ishlov berishdi. Kamarbasta bo'layotgan Gulnozol opa shunday dedi. Biz suvni ko'rsak, xuddi Xizr boboni uchratgandek xursand bo'lib ketamiz va uning bir tomchisini ham nobud qilmaslik uchun bog' qator oralariga mana bunday ekinlar ekib, qo'shimcha daromadlar olamiz. Xullas, bu yerliklar uchun obihayot manbai bo'lgan suv va misolan Xizr bobo. Toshloq bo'lsa-da yer, un to'ldirilgan supra. Xalqimizning oziq-ovqat zaxirasini boyitishda qisman bo'lsa-da qo'r bo'ladigan Karim akaning suprasidagi xamir zuvalalari iylanaversin, iylanaversin. Qamchiq davonidan tushaverishda Rizak soyining chap biqinida Chodak soy bor. Bu soyning suvi ancha barakali bo'lib, minglab chodakliklarni obihayot bilan ta'minlaydi va o'z-o'zanida soya salqin bog'larni bunyod etadi. Asl kasb o'qituvchi Imomali Usmonov ham Tianshan tog' bag'rida oltin madanlariga to'yingan Chodak soy suvlaridan ichib, noyob navli daraxtlarni asrab qolish uchun xoyu halovatlardan kechib kelayotgan fidoyi bog'bonlardan biri. Imomali aka, mana yonimizda turgan yong'oq daraxtining hosili xuddi uzum boshlaridek shoda-shoda bo'lib turibdi-da. Naviga bog'liqmi shunday bo'lishi yoki o'sha qorovdan kelib chiqqanmi? Shunga qanday qaraysiz? Jannatning lug'aviy ma'nosi bog' deyiladi. Meni asosan loyiham mana shu tomorqadan unumli foydalanish, o'zimizning mahalliy daraxtlardan ekib rivojlantirib, haligi davlatimizning taraqqiy etilgan mamlakatlar qatoriga kirib borish uchun hissamni qo'shishdir. Bobomdan qolgan shaftolizor bog' bor ediki, har bittasi 250 kilodan shaftoli qilardi. Mana shuncha daraxti. Mana shuncha haligi shaftolisi bo'lardi. O'shandan bitta daraxtni eng zo'ri mana shu jonim yong'oq. Chiroyligi uchun odamlar jonim deb ataganda. Mana shu yong'oqni 1937-yili mana shu o'zimizning Bo'stonliq tumanidan mana shu O'zbekiston iqlimiga moslashtirib yaratilgan nav. Men shu yoshligimdan shu narsaga qiziqqanligim uchun 82-yili dan boshlab mana shuni rivojlantirish to'g'risida haligi bel bog'laganman. Ota bobolarimizning o'sha chekka-chekka joylarda yashab kelayotgan mana shunday yong'oqlar siz asrab ko'paytirishga harakat qilyapsiz. Bundagi chiroyli, bundagi serhosil yong'oq dunyoda yo'q. Keyin haligi tashqi bozorda ham, ichki bozorda ham yong'oqlarni asosan ichki holatiga, mag'ziga qarab baholanadi. Buning mag'zi shunday chiroyli, shunday ta'mliki, buni ta'riflab bo'lmaydi. Sababi men o'zi 38 yildan beri shu kasb bilan shug'ullanaman. Mana shu bizning tomorqa asosiy mavzuda. Mana taxminan 5 sotuk chiqadi. Mana shu 5 sotuk yerimizning 75% hammasi toshliq. Toshliq mana shu. Qarangda, mana shu yong'og'ingizning 4 tomoni toshliq joy, lekin shunday toshliq joyda birgina metrlik joyda o'ssa ham
shunchalik hosil sap turibdi. Agar buni unumdor to'proq joydagi ochiq maydonlarga eksa qanday bo'ladi? Albatta, unumdorligi mana shu ko'rgan hosilingizdan 3 barobar oshadi-da. Mana ko'ringlar, u tomoni devor, devor u tomoni yo'l, mana shu uchdan bir qismiga haligi oziqlantiryapti, xolos mana shu. Oziq maydon bir mana shu ochiq yerga qilib, to'r tomonidan mana shunga yaxshi mehr bersangiz, mana shu hosildagi 3-4 barobar yana oshadi. Shundaqa serhosil narsa. Men nima demoqchiman? Mana shundaqa o'zimizning mahalliy daraxtlarni-da hamma joyga ekish kerak, ko'paytirish kerak. Somoniy, Temuriylar davrida bundan hamma joyga ekkan. Shuning uchun armiyalar baqvat bo'lgan. Mening maqsadim shuni hamma joyga ekib, haligi rivojlantirish kerak deb o'ylayman. Iskandar Zulqarnayn havas qilgan yong'oq, shu yong'oq bo'lsa kerak. Mana shundaqa yong'oqda 47-yili mana shu avloddan Ukrainaga olib borib ideal navini yaratgan mana shuni avlodi. 61 yili mana shu Xitoyga olib borib o'sha ekspress xabr 185 ni yaratilgan mana shu avloddan. Dunyodagi barcha mevali daraxtlarni eng zo'ri chiroyligi bizda. Shunga mehr berib ro'yobga chiqarish kerak. Mana shu meni hovlim chekasiga men 4 xil yong'oq ekib qo'yganman. Xo'p, jonim o'zimizning xoja yong'oq, Turkiyaning chander yong'og'i, o'sha Xitoyning yong'og'i. Xudo xolisa 3 yil 4 yilda yangi navlar barpo qilishga harakat qilyapman. Bu navda mana shu 30 gradus sovuq, xo'p, 50 gradus issiqqa chidamli nav. Shuning uchun qo'rqmasdan ekaverish kerak. Hech nima qilmaydi. Sovuqqa ham, issiqqa ham chidamli. Keyin yana buni bitta boshqa yong'oqlardan ustuvorlik tomoni shundan iboratki, buni tomuri papik ildiz. O'qilsa papik. Buni albatta tomchilab sug'orishga moslashib ekilsa bo'ladi. Qarang, davrga mos ekanda. Ha, bo'ladi, albatta bo'ladi. Keyin bu yana bir xususiyatga egaki, 3 marta hosil qiladi. Buni xalq tabobatda aytilganki, ikkinchi, uchinchi hosilini murabbo qilish kerak ekan. Juda shifobaxsh ekan. Bir oydan keyin yana uchinchisini qiladi. Faqat ikkinchi, uchinchi hosillari maydaroq bo'ladi. Ammo bir vaqtda pishadi. Mag'zi chiqadi, farqi nima endi? Baribir chiqadi. Shuning uchun bu shundagi xususiyatga ega. Erta bahorda endi yong'oq solgan paytda anomal sovuq kelib urib ketsa, yana yonidan qutoq chiqarib yana yong'oq solaveradi. Bu odamni quruq qoldirmaydi. Albatta har yili yong'oq soladi. Faqat o'zgina mehr bersangiz bo'ladi. Keyin yana bitta buning zo'r xususiyati go'ngni xush ko'radi. Qarang, mahalliy go'ngni. Agar mahalliy go'ngga to'ydirsangizda bu har bir boshi mana bu hozir mana bu yerda 12 tagacha bo'lgan 22 tagacha bo'ladi. Qarang, shunday bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Uzumdek bo'lib ketar ekanda, uzum boshlaridek. Mag'zi to'lib chiqaveradi. Keyin yong'oq qancha ko'p qilsa, ko'chog'i yupqa bo'ladi, sifatli bo'ladi. Bu shundaqa jiyallaridan boshqa yong'oqlardan. Aksincha yurar ekanda, qarang. Malaka, mana shu daraxt nechchi hosil daraxti va bu daraxt zo'r hosilga kirganda bitta daraxtdan qancha hosil olsa bo'ladi? Mana shu yong'oq rasa 11 yil bo'lgan. 11 yilligi. 25-30 kilo qiladi mana shu. Hamma guvohligida aytaman mana shu. Mana shu vaqtdan qilin mumkin mana shu. Agar mana shuni u tomonidan ham yana sug'orsa 2 qop qiladi, 50 kilo qiladi. Agar katta yerga qilsangiz, mana shu jonim yong'oq 70 kilogacha qilishi mumkin. Endi buni bo'yi ham hali rasa bo'lsa 5-6 metr bo'ladi. Bu yarim pakani yong'oq. Yarim pakani. Yarim pakani intensiv. Bu hosilga to'riq qilgandan keyin bu o'smay qoladi. Faqat g'uj yong'oq beraveradi. Buni qanday joylarga ekish kerak deb tavsiya qilasiz? Respublikamizning barcha viloyatlariga ham eksa bo'ladimi? Qanday joylariga? Hammamiz bilamizki, bizning O'zbekiston 4 ta chiroyli haligi nimaga faslga, faslimiz bo'ldi. Qishda 30 gradusgacha sovuq bo'lyapti, yozda haligi 50 gradusgacha issiq bo'lyapti. Shu chidamli bo'laveradi mana shu. Bo'ladi. Ozgina sho'r yillarga qilsangiz ham bo'ladi. Lazmakor joylarga ham albatta bo'ladi. Albatta bo'ladi. Suvni kamishadi, qamishadi. U tomchilab sug'orishi hozir bundan zominga, baxmalga juda ko'p bog' qilgan bundan bolar olib borib.
Ufa'ga olib borib bandan boq qilyapti. Tojikiston Dushanbega olib ketdi, Qirg'izistonga olib ketdi, Sirdaryoga olib ketdi. Juda keyin ko'p mandan bisonliklar olib ketyapti. Avval 3 yil avval mandan yustub-yustub olib borib ekdi ular. Bostondan keyin bisonliklar bo'lar. Endi 2000, 3000, 1000 tumni yubo'yo boraman. Kemaysizmi desam, u bizga sinovdan chiqardigida faqat o'sha tomonga boq qilyapti. Sababi asosan vatani o'sha bo'stonlik bu yong'oq. Keyin bu yong'oq ochiq yerlarga qaraganda tog'li hududlarda zo'r bo'ladi. Buni men shu yoshligimda mag'zini u yoq bu yoqqa olib borib yurganman. Dunyo miqyosida eng mag'zi chiroyli narsa mana shu. Sababi bir 20 yil avval bozorga yong'oqni olib borsa faqat manikini talashib olaverardi. Keyin bilsam buni mag'zi sifatligi, xushtamligi uchun olar ekan. Keyin buni mag'zini chaqib o'zimiz ham bu yoqqa olib borganmiz. Mag'zi juda ham sifatli buni. Rangi qanday bo'ladi? Dunyodagi barcha yong'oqlar pissa o'z holicha bu tillarang bo'ladi. Tillarang. 3-4 kun oldin tepasidan olib pochog'idan ajratib olsangiz oq bo'ladi. Uni asosan qandli diabetli insonlar iste'mol qiladi. Unda yog' kam bo'ladi. Ana endi pishgandan keyin qancha tepasida tursa, quyosh natijasida bu yong'oqni mag'zi avval novot rang bo'ladi. Keyinli qizil rang bo'ladi. Qizil rang bo'lgandan keyin buni pochog'i qalinlashib ketadi. Yana olmasangiz uni haligi mag'zi qorayib, pochog'i qalinlashib biroq bo'lib ketaveradi. Shuning uchun o'z vaqtida terib olish kerak ekan. Albatta barcha bobonlarga shu yong'oqni vaqtida olib, shabbodada yoki salqinda quritib olsa, dunyodagi eng chiroyli mana shu jonimni yong'oq mag'zi bo'ladida. Imomol aka, mana hozir siz tasvirlab bergan jonim yong'og'ini odamlar qiziqib, menga ko'chat kerak deydigan bo'lsa, shunday ko'chat zorlaringiz bormi? Ko'chat yetishib berishga imkoningiz qanday? 15 mingdan ortiq ko'chalarim bor. Xo'p, 1 yilligi, yana 2 yilliklari bor. Hammasi xudo xolasa bo'ladi. Ko'chat olishda asosan tomurga e'tibor berish kerak. Birinchi nav tomur. Bu bizning mana shu jonim yong'oqning tomuri zo'r bo'ladi-da. 1 yilda 1 metr atrofida bo'ladi, 120. Tomurni ham uzunligi 1 metr bo'ladi buning. Tomuri zo'rligi uchun bu serhosil bo'ladi. Ko'chat olishda avvalo birinchi oladigan inson o'sha ko'chani tomuriga e'tibor berish kerak. Buni biz Samsung traktor bilan olamiz. Mana shunday qilib olamiz ham bu qo'l bilan olib bo'lmaydi, tomuri qolib ketadi. Shuning uchun bu 100% ko'karadi va birinchi yil nishona ko'rsatadi bu. Payvand tagi nima, yuqorisi nima, qanday? Yo'q, bu payvand tag emas, bu danagidan bo'lgan. Danagidan bo'lgan. Bu payvandda yong'oq ham ikki holatda bo'ladi-da. Ulangan yong'oqni shamol sugundiga 20 metrdan ko'p bo'ladigan joyga ekib bo'lmaydi. Sababi uchib ketadi. Sababi yong'oq bo'lar ekanda ulangan joy. Mana pana joylarga bo'ladi. Keyin yong'oqni danagidan qissa bo'ladi. Faqat endi 100%lik intensivlik holati bo'lmaydi, 80-90%lik bo'ladi. 10% sal kechroq qiladi, farqi nima? Baribir buni 1-2 yil hosilini olib tashlash kerak. Olib tashlamasangiz, haligi yaxshi rivojlanmaydi. 3-yil keyin hosilini olaverasiz. Shu urug'dan ekib yetishtirilgan ko'chat asliyatini yo'qotmaydimi? Asliyatini saqlab qoladimi? Faqat shaklini yo'qotadi xolos. Shakli boshqacharoq bo'ladi. Sal cho'zinchoq bo'lsa, sal yumaloq bo'ladi. Ya sal yumaloq bo'lsa, sal cho'zinchoq bo'ladi. Ammo o'sha mag'z, o'sha pochoq, o'sha serhosilik, Ammo aynan mana shu ko'rinishi sal boshqacharoq bo'ladi, tamom. Ulangan ayni o'shandan bo'ladi. Imom alaka, mana shu Namanganda chodagi deganda yeri o'ta shag'al toshli yer ekanligini hamma biladi-da. Lekin sizning mana ko'cha zoringizdagi to'proq o'ta unumdor to'proq, semiz to'proq. Bunday to'proqqa qanday aylantirgansiz? Meni agarotimni tepasiga ham chuqurlab qo'yganman, pastiga ham. Biz xazonni yoqmaymiz. O'sha xazonni hali daraxtni bargi tushsa tashab qo'yaveramiz, yerdan olgan nimalarni tashab qo'yaveramiz. Chuqurchaga, o'rniga. Keyin u to'lgandan keyin mana shu ustini bekitib tashlaymiz. U chuvarchan paydo bo'lib unumdor tuproq bo'ladi. Bu birinchi. Ikkinchi. Mana bu yerda bizda achisnoy bor. O'shani tozalab, toqqa olib borib tashaganda, o'shani men bu yerga olib kelib qo'yaman. Ikkinchi. Unumdor tuproq solasiz. Albatta. Uchinchi. Mana shu ko'mir borku qora, o'shani tuprog'ini solaman. Mana bu tog'dan haligi eshkilarning piski bor, o'shani solaman. Qiyi, qumaloqlari. Albatta, shuning uchun yer ko'taradi bu.
6 yıl avval mana şu fakat toş idi da. Man mana şu yerdan bir 100 tonlu toşunu terganman, tuproq taşap aralaştık qiganman. Yerimiz zor. Toşlik joyda hiç narsa kasal bo'lmaydi. Sebebi su kölmak bo'lmaydi, pastga ketadi da. Bu ozgina tuproq taşsangiz hamma narsa bo'ladi bu yerda. Natanho ko'chat. Agar pomidori qissangiz zo'r bo'ladi bu yerda. Hamma narsa zo'r bo'ladi, faqat mehr bersang bo'ldi. Dunyoda eng beor daraxt, mevali daraxtlardan yong'oq. Buttali daraxtlardan nima taqmini aniq bilaman da men. Shuning uchun buni qo'rqmasdan eka berish kerak hamma joyga. Ko'p bog'bonlar bilan suhbat qilgan holatda shuni bildimki, nima taqni yong'oq bilan aralashtirish ekish kerak. 808 mana shu yong'oqdan ekib, uni ichiga 4ga 2 nima taq ekish kerak. Sababi bir-birini muhofaza qila oladi. Yonidan haligi shaboda skvarni bo'lgandan keyin buni unumdorligi 2 barobar oshadi. Nima taq 100% lik quyoshga qaraganda chala salqin joyni xush ko'rar ekan. Tez pishar ekan, sifatli bo'lar ekan, sel hosil bo'lar ekan. Buning sayasi urib turadi unga. Albatta ha. Shuning uchun buni aralashtirib ekish kerak. Sababi men o'zim qiganman, zo'r bo'ldi shuning uchun 3 kishi meni gapimga kirib shu loyiha asosida shu bilib qildi. Mana shu Tianshan tog'ining ulug'ligidan, Chodaksoy suvining qutlug'ligidan shu narsani ishonch bilan ayta olamizki, Imom Ali aka yetishtirayotgan yong'oq navini ikki ko'paytirsangiz, hatto Iskandar Zulqarnayn ham havas qilmodik bog' bo'lsa, dasturxonimiz yana yong'oqlarga to'lib qolsa.